assalomu alaykum hurmatli ahli iymon birodarlarimiz sizlarga men uh, Hadiya kidji fondi a'zosi sifatida bir uh, video qayrilish video murojaat qilmoqchiman shu Hadiya kidji fondi orqali uh, sizlarga bir kengirchilik ya'ni ehson qilishligingizda yengilchilik bor alhamdulillah shu yerda Hadiya kidji fondida bir 3 ta uh, boshqa fondlarga qaraganda ta bir xislat uh, bor shuni birinchisi hadiykd fondida muhojirotda yurgan birodarlarimiz bemalol ehson qilishlari mumkin va video murojaat orqali qilgan ehsonlarini ko'rishlari mumkin ikkinchisi shu shu yerda yurgan ya'ni tepaqo'rg'on diyorida yurgan birodarlarimiz kelib hadikg fondi orqali ehson qilib va o'zlarini qo'llari bilan ehsonlarini berishlikligi mumkin va uchinchisi shu hadya kinj fondimizni boshida inshaalloh domlalarimiz turibdi ilmli e, ziyoli odamlar turibdi inshaalloh shuning uchun e, birodarlar shu hadya kinj fondi orqali ehson qilinglar va e, faqatgina ehson emas bu yerda xizmat ham bor va e, e, sizlardan iltimos qilamiz shu tepaqo'rg'on va aravon diyorida e, bo'lgan e, <laughs> kambag'al oilalarni bizga e, aytishinglarni iltimos qilamiz ramazon oyida ehson qilishlik bir ulug' ne'mat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytadi ramazon oyida bir miskinni ya'ni bir ro'za tutguvchi insonni to'ydirgan odam bir ro'za tutguvchi insonni to'ydirgan odamni alloh taolo qiyomat kuni o'zini hovzi kafsar suvi bilan sug'oradi va u inson hech qachon chanqamaydi hattoki jannatga kirgungacha shuning uchun sizlarga video murojaat qilamiz ehson qilinglar agar ehson qilishlik qo'linglardan kelmasa kelib xizmatda inshaalloh bo'linglar